Avvalo xush kelibsiz. Xushvaqt bo'ling. Bugun ko'rdingiz, taassurotlaringizni so'ramoqchimiz. Man tabriklamoqchiman. Ijodkorlarni, buni tepasida turgan, mehnat qilgan barcha mutasaddi insonlarni tabriklamoqchiman. Chunki juda ham chiroyli, ajoyib multfilm bo'libdi Sehrlandiya. Haqiqatdan ham Sehrlandiya o'sha olamga tushib qolyapti. Hamma bolalar, mana hozir qarang bolalarni. Chiqyapmiz, mazza qilyapmiz. Zavq shavqqa to'lgan qahramonlar bilan birga yashashdi. Mana o'zinglar ham zalda bo'ldinglarmi yo'qmi, tomosha zalida qarsak chalib, o'sha g'olib bo'lishganida, yaxshilik yutganida qo'llab quvvatlab turishdi va hamma qahramonlar bilan, manimcha, bundan keyin hammasini ismlarini yodlab olib, o'sha qahramon bo'lib, maktablarda, o'zi o'qish joylarida hammasi bir biri bilan shunaqa qilib o'ynashsa kerak. Mana shu bolajonlarimizni ko'rib o'zimiz quvnab ketyapmiz. Yangi yil uchun bolalarga juda ham yaxshi sovg'a bo'ldi. Tashrif uchun rahmat, salomat bo'ling. Salomat bo'linglar, sog' bo'linglar.